chiqqan bitta kichik do'stlar, men yerdan chiqqan bitta bloger emasman. Men Minecraft o'ynashni boshlagandan beri eng katta uyda qurmoqchi bo'lgan blogerman. Demak, yerda tagiga yana yak mulkka kirib turamiz. Qaranglar, hozir suf-kuf qilaman. Suf-kuf. Mana do'stlar, uyim bitta deyarli. Biz buni odamchaga aylantirmoqchimiz. Demak, odamchaga aylantirish uchun ko'zlar yasaymiz birinchi. Ko'zlar to'g'risini aytganda men blokdan qilmoqchi edim, lekin o'ylab qarasam, blokdan qilgim kelmay qoldi. Shuning uchun aynakdan qilamiz. Qani ketdi. Qallab bittotlar. Piching, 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 piching. Palimpa. Endi burunni qilamiz. Burunni qanaqa rangdagi aynakdan qilsakkina? Buruniga manu rangdan qilaman. Finyak. Jitildi burniga, mishiqdi burniga o'xshadi. Hali bunga qo'lam qilamiz. Na kezi quralay, hali rosa beraman dodingni. Qani endi og'iz. Shunga hozir mana shu joyda stop qilib, like va obuna bosib qo'yinglar. Qaranglar basharani go'zalligini. Endi bitta mashta mana qilib qo'l yasaymiz. Qaranglar, chumpilinqa. Demek mana qo'lni ham o'lchaymiz. 1 2 3 4 5. Xullas mashtan ko'rarkanmiz. Tak. Tiki dan dumdam. Tiki dan dumdan. Soat chiqirlar. Do'stlar, nimaga hamma yo'g'ini bekitdim deysizlarmi? Qaranglar. Menda ham qo'llari hozir mana qanday ko'rsatsam-chi. Mana shunda ham qo'llari anaqa rangda yopishib turibdi-yu, o'shanga mana shunaqa yopishtirdim. Siznaga o'xshab buni tushirib do'stlar, men shuncha harakat qilyapman. Sizlar bunga obuna bilan like bosib qo'ymasalaring adolatdan bo'lmaydi. Biz qiynalib qilgan videolarimiz yaxshi prosmotr yig'maydi. Osongina qilgan videolarimiz yaxshi prosmotr yig'ib, ko'proq like topadi. Masalan, yaqindagina oddiy chiqargan shortsdan 2 ta obunachi olib keldi menga. Hozir sizlar ba'zilari bo'lsa даже 6 ta obunachi olib keldi. Oddiygina videolarim. Tak, hozirgi videolarimchi? Yo'q. Hozirgi videolarim hattoki bitta obunachi olib kelgani yo'q. Katta videolarim. Sizlar obunachilarga, sizlar bu blogerlarga qanchalik osonligini sizlar tushunmaysizlar-da. Borligimiz bugun bilinmasa ham, yo'qligimiz bir kun bilinadi. ورصاص من حوله وجنود وقف الطفل والحجارة أكوام.
Tak, mana işte takipam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 17, 18. Endi bularni to'ldirib chiqamiz. To'xta, yana qancha ekan? Ye. Arkasida ikkita blok qoldiribman. Uf. Mayli endi. To'xtama, endi sanab kelmadimmi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mana qurish jarayonimiz. Shunaqa qiynalishlarimiz hozir sizlarga 5 minutdek tuyulishi mumkin, biz lekin ancha paytdan beri olyapmiz. Boshida boshlaganmiz. Agar boshida boshlaganimdan qilsam hozir bilmay yarim soat ham bo'lib ketardi. Bunaqa narsani to'g'ri sizlar 2 minutda qurib tashlayman deyishlarim mumkin. Lekin so'zim esimdan chiqib qoldi, agar esimga kelsa keyin aytaman. Ay. Tushuntirmashdi. Mana. O'xshadi shekilli. Voy, basharasi. Menga Gargamelni eslatyapti. E'tibor bermaymiz. Endi buni nima ushlab turgan bo'lsin, tanlaymiz. Bunaqa kvadrat emirlar ushlab turgan bo'ladi. Kvadrat. To'talaman shuni olmasdan undan ko'ra bunday qilsam bo'lmasmidi? Mana shuni qarasizlarda. Yon qilasizlar, blocks emirlat paydo bo'ladi. To'g'ri, blok qo'limda tursa qanaqa ko'rinyapti? Demak, u mana bitta turar ekan. Nechta blok qo'ydim? Bitta, ikkita, uchta, 4ta, 5ta, 6ta, 7ta, 8ta, 9ta. 9ga 9 ekanda. Mana ketdi 1, 2, 3, 4, 5. Uf. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 9. Bitta, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 8, 9. Alhamdulillah. Endi pastga tushamiz. Mayli, buni ham tezlashtirar ekanmiz. 9 kundan beri o'ynayotgan ekanman. To'g'ri, Minecraftdagi 9 kun. Mana do'stlar, biz qilib bo'ldik va nihoyat endi ichi bu videoni men to'g'risini aytgan 3 qismdan iborat qilmoqchiman. Bu birinchi qismi edi. Ikkinchi qism chiqishi uchun istasalar like bosinglar. Buni to'g'risini aytaman, aslida 5 ta qism bor. To'xtanglar, o'ylayapman 5 ta qism qilsam juda ham cho'zilib ketadi. Bo'ldi, mayli. 2 qism qilaveraylik, lekin iltimos mashaga videoyim yaxshi bo'lmasa 5 ta obuna kelmasa rozi emasman. Lekin bugunoq 5 ta like yig'ib bersalaring, roziman. Iltimos. Xo'p, mana ichi zulmatiston bo'lib ketibdi. Buni ichiga endi eshik qo'yib qo'yaylik, hech bo'lmasa.
eshigini rangini tanlaymiz. Ikki xil qilaylik. Mana keyin mana qalay bo'ldi, xunuk bo'ldi. Buni endi keyingi qismda ichini to'ldiramiz. Mana shu 3 ta qism qilaylik. Buni keyingi qismda, ikkinchi qismda ichini bezatamiz, uchinchi qismda atrofiga chiroyli bo'lish uchun narsalar o'rnatamiz. Ko'rishguncha xayr. Bay bay.